Divya Kakran hamdo'stlik va Osiyo o'yinlarida medallar yutgan. 22 yashar qiz Hindistonning eng oliy sport mukofotlarini qo'lga kiritgan eng yosh kurashchilardan biri. Hech o'qishga qiziqmaganman. Maktabga borsam yig'lardim. Shu sabab onam meni mahalladagi kurash to'garagiga berdi. O'zi kurashdan bezib, yana maktabga qaytadi deb o'ylagan. Ammo maktabdan ko'ra kurashga ko'proq qiziqdim. Tez orada mahalliy kurash bellashuvlariga chiqa boshladim. Qizlar bilan kurashganimda tomoshabin ko'p bo'lmasdi va men juda oz, atigi 4 dollar pul olardim. Ammo o'g'il bolalarni yenga boshlaganimda qiziqish kuchayib ketdi. 8 yoshimda bir bolani yiqitdim va 41 dollar ishladim. Hayotimda buncha ko'p pul ko'rmagandim. Xullas, Divya bolaligidan o'g'il bolalarni yengib nom qozondi. Ba'zan men uchun kerakli sut yoki sariyog' olishga ham pulimiz bo'lmasdi. Onam kurashchilar kiyimini tikardi. Otam esa ularni men kurash tushadigan maydon yaqinida sotardi. Shu yo'l bilan pul topardik. Divyaning akasi ham kurashni sevgan. Ammo otasi ikki farzandining kurash mashg'ulotlari uchun ketadigan xarajatlarni ko'tara olmagan. Otam mendagi ishtiyoqni ko'rgach, kurash bilan shug'ullanishim zarurligini aytdi. Akam esa men uchun o'z qiziqishini qurbon qildi. Divya faqat sahnadagi raqiblari bilan kurash tushmagan, balki mashg'ulot payti kiyadigan kiyimi bois uni uyaltirganlar bilan ham kurashishga majbur edi. Ular otamga kelib, pul kerak bo'lsa yordam beramiz, nega qizingni kurashchi qilyapsan deyishgan. Endi esa o'sha odamlar otamga men bilan faxrlanishlarini, o'z qizlaridek ko'rishlarini aytishadi. Divya Hindistondagi COVID karantini davomida ham mashg'ulotini to'xtatgani yo'q. Chet eldagi murabbiysi video aloqa orqali unga ko'rsatma berib turdi. Nom qozonishni istayman. Olimpiadada medallar yutib, tarixda qolmoqchiman.